Assalomu alaykum barcha-barchaga. Bugun yangi vlogimga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan Jahir Hamidjonov. Bugun yangi vlogimiz boshlaymiz. Bugun sizlar bilan birga obunachi to'plash haqida gaplashamiz. Albatta, siz birinchi kanal ochganingizda har doim sizlarga birinchi bo'lib obunachi kerak bo'ladi. Va albatta shunga harakat qilasiz o'zingizlar ham. Va bugun sizlar bilan obunachi to'plash haqida gaplashamiz. Albatta, siz 1000 ta balki 10 000 ta yoki undan-da ko'p obunachi to'plamoqchi bo'lsangiz, bugungi vlogimizni tomosha qiling. Bugun sizlarga vlog davomida obunachini qanaqa qilib to'plash haqida o'rgataman. Vlog davomida ko'rib borasizlar. Albatta, kanal ochganingizda birinchi navbatda sizga ya'ni monetizatsiya yoqmoqchi bo'lasiz. Monetizatsiya yoqish uchun sizga shunaqa shart qo'yiladi. 4000 soat, ya'ni kanalingizda 4000 soat video ko'rilishi kerak, vloglaringiz va 1000 ta obunachiga ega bo'lishingiz kerak. Ya'ni bu 1 yil ichida siz albatta birinchi bo'lib 1000 ta obunachini to'plashingiz kerak bo'ladi. Albatta, nimaga desiz, 1000 ta obunachi to'plasangiz, adashmasam, ya'ni videolaringiz ya'ni ommalashib boradi, ya'ni tarqalishni boshlaydi. Albatta, sekin-sekin o'zingiz ham albatta natijasini ko'rasiz. O'sha statistikaga kirganingizda YouTube kanalda albatta vloglaringiz sekin-sekin ko'rilib borayotganini va o'sha kommentariy yozib borishayotganini, o'sha layklar kelishni boshlaydi. Va shu qatorda YouTube har doim sizni ya'ni tekshirib boradi. Ya'ni men o'sha paytda 250 ta, 260 ta bo'lganimda ham hatto o'sha tekshirib, o'sha ko'rib, o'sha ya'ni akkauntimga xabarlar kelib turardi. Va bundan o'zim albatta xursand bo'lganman. Ya'ni YouTube kanali hech bo'lmasa qo'llab-quvvatlab turganligi uchun. Albatta, boshida doimo qiyin bo'ladi. Chunki sababi xuddi hech kim ko'rmayotgandek qanaqadir bir umidsizlikka tushib qolasiz va umidingizni hech qachon xavotir olmang. Doimo ya'ni qo'llab-quvvatlab turadigan insonlar bo'ladi. Va albatta vloglaringizni ham ko'radigan odamlar bo'ladi. Birinchi bo'lib avvalambor shu yaqinlaringiz ko'rishni boshlaydi. Va shu qatorda ya'ni 1000 ta obunachi to'plaganingizdan keyin yanada o'zim ko'rib guvohi bo'ldim. Boshqa ya'ni funksiyalar ochilishi boshladi. Har xil fikrlar keldi. Ya'ni YouTube tomonidan maslahatlar keldi. Va mana shunaqa qilib albatta kayfiyat tushirmagan holda yanada vlog ko'paytirib, vlog qilishni boshlashga harakat qildim. Va bugun sizlarga ya'ni o'zim qanaqa qilib 1000 ta obunachi va undan-da ko'p obunachi to'plaganimni sizlarga ham albatta ko'rsatib, o'rgatib borishga bugun qaror qildim. Va bugun sizlarga hozir 1000 ta obunachi yoki undan-da ko'p obunachiga ega bo'lish yo'lini o'rgataman. Va ya'ni faqatgina YouTube'da emas, hozir men albatta kirib o'rgatadigan saytimda o'zingizlar guvoh bo'lasizlar. Ya'ni faqat YouTube emas, Twitter, VKontakt, Odnoklassniki va yana boshqa sotsialni setlarda obunachi to'plash, like, dislike, kommentariya va yana boshqa, ya'ni siz nima istasangiz, albatta mana shu kanalda hozir sizlar guvohi bo'lasizlar. Ya'ni xohlagan narsalarni ya'ni to'pla olishingiz mumkin. Mana avvalambor biz Google'ga Sogres deb yozamiz. Men nima yozganim uchun mana o'zi chiqib ketdi. Va Sogres saytiga kiramiz. Sogres saytiga kirganingizdan keyin mana hozirlik ko'rsataman. Mana bu yerda Instagram, YouTube, VKontakt, Twitter, Odnoklassniki, Telegram mana shulardan iborat. Ya'ni bu xohlasangiz Instagramdan agar obunachi ko'paytirmoqchi bo'lsangiz, like, dislike, kommentariya ya'ni Instagramda dislike yo'q. Albatta like xohlasangiz like berishadi. Albatta sizni o'sha naqis bo'ladi, hozir ko'rsataman. Mana YouTube. Bizga albatta YouTube kerak. YouTube'dan albatta obunachi ko'paytirish, ya'ni like, dislike, kommentariya, ya'ni nima zakaz qilsangiz albatta sizga obunachi bo'lishadi, like bosishadi. Mana hozir bizda birinchi
YouTube ekranımız. YouTube'ga kirib turib, mana mana shu kirganingizda sizdan naqis chiqadi. Gmailingizni yozasiz. Akkauntingizni, ya'ni men akkauntimni yozganman. Yozganingizdan keyin hozir sizga akkauntingizni yozganingizdan keyin mana shunaqa ekran yuziga mana shu anaqalaringiz chiqadi. Xullas, bu yerdan siz mana bu yerda hozir like, albatta like bosasiz bulaga. Mana shunaqa shunaqa qilib mana ko'rib turganingizda mana 48 monetim bor ekan. Mana podpischiki, kommentariya, dizlayki. Xuddi shunaqa qilib albatta dizlayk bosasiz, kommentariya yozasiz, podpischik bo'lasiz, ya'ni obuna bo'lasiz va shunaqa mana shu soni ham ko'payib boraveradi. Keyin siz mana mana shu anaqasiga kirsangiz, mana bu yerdan zakaz qilishingiz mumkin. Masalan uchun YouTube kirib mana siz qaysi like xohlaysizmi, sizga like kerakmi, podpischik obunachilaringiz kerakmi yoki kommentariyami, dizlaykmi, ya'ni farqi yo'q. Mana ko'rib turganingizda bir sürü narsalar bor. Mana hozir bizaga podpischik kerak bo'lsa, biz mana shu joyiga YouTube kanalimizni silkasini olamiz. Butga YouTube kanalimizni silkasini yozamiz. Keyin silkasini yozganimizdan keyin mana bu yerda nechta kerak bizaga? Masalan uchun 60 ta kerak bo'lsa 60 ta yozasiz. Mana bizga hozir 60 taga yetmaydi. Bizdagi mana kamida agar 40 taga yo 40 ta ham juda ham ko'p ekan. Adashmasam 20 ta bersak yo 20 ta ham ko'p ekan ko'rib turganingizda. Ya'ni 15 ta 15 taga mana 45 monet mana ko'rib turganingizda bunga pulimiz yetadi. Mana shu taq qilib keyin bitta bosib olsangiz, keyin sizga sekin-sekin obunachilar qo'shilib boraveradi va keyin moy zakaz degan joyga kirganingizda mana shu yerda sizni, ya'ni qancha obunachi qo'shilayotgani ko'rinib turadi. Mana men 35 ta obunachi zakaz qilganman, 35 ta obunachi qo'shilgan mana to'l bo'lgan. O'sha men buni ochib tashlasam bo'ladi. Mana xuddi shunaqa qilib sizlar ham obunachi sonini, like sonini, kommentariya sonini yana ko'paytirib borsanglar bo'ladi. Albatta, уже 1000 ta obunachidan keyin buni уже kerak ham bo'lmay qoladi. Chunki siz уже 1000 ta obunachi bo'lganingizdan keyin albatta videolaringiz sekin-sekin tarqalishni boshlaydi. Faqat asosiysan o'sha birinchi siz kanal ochganingizda 1000 ta obunachi to'plab olishingiz kerak va bu adashmasam juda ham katta yordam beradi bu sayt va mana shulardan iborat. Albatta, mana guvohi bo'lganingizda mana shulardan iborat edi. Albatta, ko'rganingizda juda ham oson, ya'ni juda ham qulay. Albatta tushundinglar degan umiddaman. Agar tushunmagan bo'lsanglar, bilasizlar, kommentariyaga o'zingizlarni fikringizni yozsanglar, albatta ko'rib chiqaman. Ya'ni maslahat kerak bo'lsa, albatta maslahat beraman. Bu vlogim albatta yana bitta xuddi shunaqa vlog qilaman. Ikkinchi qismini qilaman. Ya'ni bundan ham yaxshiroq, ya'ni boshqa turli tomondan siz qanaqa qilib obunachi to'plashni yo'lini o'rgataman. Balki bundan ham oson bo'lishi mumkin siz uchun. Va albatta vlogim yoqdi degan bitta maslahatlarim, albatta yana nima tushunsam, nima o'rgansam, nima bilsam albatta sizlarga ham ulashib kelaman. Albatta vlogimizda qoling va keyingi vloglarda ko'rishguncha xayr-sog' salomat bo'ling.